Harika. Xo'p, zakot tushunchasi o'zi lug'atda poklash, o'sish ma'nolarini bildiradi. Hali aytgandek, zakot o'stiradi, pulni o'stiradigan narsa. Zakotda nisob birinchi shart. Nisob degani ma'lum bir miqdorga pulingiz yetsa boy hisoblanasiz. Hozirgi kunda 2000 dollar. Hamma ehtiyojlaringizdan tashqari 2000 dollar pulingiz bo'lsa, 85 gram tilla o'zi. Ayollarga ham e'tiborliroq bo'lish kerak. Ayollarning tillosi ko'p bo'ladi-da. Ular ham zakot berish kerak, lekin tilloyingizni hisoblab qo'ying. 85 gramdan oshiq tillo zakot berish kerak. Qanaqa beriladi? O'sha puliga ega bo'lgan zahoti hisoblash kerak, bir yil o'tgandan keyin beradi o'zi. Lekin to'lgan zahoti oldindan bersa ham bo'laveradi. Yilini eslolmayapti, taxminan g'olibi zon degan narsa bor. Ehtimol qilib, palon kuni shuncha pulim bor edi, o'sha kundan hisoblayman desa, hisoblayveradi. Faqat Ramazonga belgilab qo'yish kerakmi desa, yo'q. Chunki faqat Ramazondagina kambag'al bo'lmaydi. Ramazondan boshqa paytda kambag'allar nima qiladi? Boyning qo'lidagi zakot miqdori boyi puli emas. U kambag'allik puli. Uni pulini vaqtida berish kerak. Ramazon kelganda beraman. Mabodo Ramazonga to'g'rilab qo'ygan bo'lsa, uni ham zarari yo'q. Ramazonda bir ajr 700 barobargacha. To'g'ri, ajri baland bo'ladi. Lekin masalan, boy bo'ldingiz, hozir zakot berishingiz kerakda, bermasdan kutdingiz. Yarim yo'lda pulingiz kamayib qolsa nima bo'ladi? Gunohkor bo'ladi. Namozni qazo qilganga o'xshagan, zakotni qazo qilgan bo'lib qoladi. Vaqtida berish kerak. Endi nisobda orada tushib chiqishning e'tibori yo'q. Hozir qo'limda 2000 dollar pul bor, misol uchun. Yilning o'rtasida 200 ming dollar bo'ldi, misol uchun. Yana aylanib kelib, bugunga kelib yana 2000 bo'lib qoldi. Nima qilaman desa, 2000 ga beraman. Oradagi ko'tarilishligining farqi yo'q. Uni e'tibori yo'q. Tushunarlimi?